Assalomu alaykum, aziz obunachilar, sog' salomatmisizlar? Biz bugun mana 31 dekabr 2025 yilda oxirgi bozori, Qo'qon mashina bozoriga kelganmiz. Hozir, xudo xohlasa, qo'ldan kelguncha zo'r zo'r съёмка larni qilamiz. Mana Nexia birlar chiqqan, mana yerga Nexia ikkilar chiqqan. Hozir hammasi съёмка qilib ketaveramiz, qo'ldan kelguncha, ruxsat bergungacha съёмка qilaveramiz. Sizlar kommentariyada ссылка qoldiringlar. Mana bu tarafga Jigulilar ham kamgina chiqibdi, Damazlar ham metlar to'lardi, bular ham kamgina kelibdi. Hozir, xudo xohlasa, hozir qo'ldan kelguncha съёмка larni boshlaymiz. Sizlar layk, подписка bosib qo'ysalar, 2026 yilda, xudo xohlasa, hozir 90 mingtaga yaqinlashdik. Mana shuni yilda boshida 100 mingta qilib, bitta kumush knopkani olsak, sizlarni bitta bitta подписка laring bilan, xudo xohlasa, shunga yetishamiz degan umiddamiz. Bizgina ozgina shu xizmatimizni ko'p ko'rib, bitta bitta layk, подписка larni ayamaysizlar degan umiddamiz. Biz bo'lmasa boshladik. Hozir mana shu chiroyli chiroyli qilib съёмка larni boshlaymiz. Boshladik bo'lmasa, 2012sidan boshladik Nexia 2 ni, aziz obunachilar. Molding qaysi, hammasidan pastdami? Ha, shu molning. Molding pastda, краска sida bor deyishyapti Nexia ikkimizni. Motorni ochib beringchi. Sons gibrid. Motorlar jim вообще. Motorlari jim deyishyapti. Metallari bor, gaz ham bormi ichida? Gazi ham bor. Qo'yib qo'ydingizmi? Ya, gaz endi kiradi, gazga. Xo'p. Yaxshimi motor, ходовой коробка lari? Zo'r. Краска Ballonlarga shu moldingni pastida. Molding. Ballonlari yaxshi. Yangi ballonlar. Yurganichi? Yurgani 350 ming. 350 ming yurgan. Endi yoqib ko'rib qo'y. Полик чехол lari bor, заводской. Ochiq ekan o'zi. Aha. Bu eshikni ochib qo'ying. 50 ming yurgan. Bir bekilib qo'ying. Ha, bo'ldi, qo'yavering. Запаска lari bor ekan, mana metallari bor. Orqa oldilari butun ham mashina. Orqa oldilari butun mashina. Nech pul aka? Biz obunachilarga arzonroq qilib aytyapman. Yangi yilga bir maza qilib minishsin. 4 ming emas. 3,5 mingga naqd pul bo'lsa berib yuboraman. Genam chiqarib beraman egasidan. Genam chiqadi, xudo xohlasa. Ha, egasidan genam chiqarib beraman. Telefon raqam? 90lik 304 97 97. Bo'ldi. Bunisichi? 2009 yil. 2009. Xohlasangiz oq, xohlasangiz mana qorasi. Qaysi birini tanlasangiz bo'laveradi. Hozir buni ham bitta chiroyli qilib ma'lumotini beramiz. Sons gibrid bu ham. 2009. Motor, ходовой коробка lari Zo'r. Zo'r, ha? Metallari bor ekan. Hop. Краска chi? Краска tomdan pastda bitta bitta bor, lekin Tomda. tomli emas. Qo'lli emas, tomdan pastda краска si bor ekan. O'zlaringga bitta tekshirtirib olsang bo'laveradi. Yurganichi buni? Yurganini kalitni oching. Yurgani 592 ming yuribdi. Qishda kunida mana shu o'tirib chiqish qiyin. Uzr aka. Mana. Buni ham bagajni ochmabmiz. Mana metallari bor ekan, запаска si yo'q ekan. Bunisi 2009 ekan, yurgani ham ancha ko'p ekan, arzonroq qilib ayting endi. Bunimi? Ha. Siz obunachilaringizdan kelayotgan bo'lsa 3 ga berib yuboramiz. Yo'q, kesib qo'ymaylik, yana 3000 dan xudo xohlasa sunnatni qilib berasiz, ha? Bo'ldi. O'tib berasiz, ha? Bo'ldi. Telefon raqamini bitta eslatib qo'yamiz aka. 90lik 304 297. Qayerda turadi mashinalar? Siz o'zi qayerdasiz? Men mashina bozor pastida. Aha, shu yerda Qo'qondan bemalol kelib, ham minib ko'rib, olib ketishaveradi. Keyin ham chiqarib beraman deyishyapti. Ha, bo'ladi. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin, charchamang. Xo'p. Ko'rsalang bo'laveradi. Bu kimdan ekan konditsionerli? Sizlardanmi? Qo'yaveramiz YouTube'ga. Yili nechi buni? 2010 ha? Konditsionerlar ishladimi yozda ham? Xo'p, gazlar to'la mashinalarda. Zo'r hozir. O'tgan hafta вообще bitta ham yo'q edi. Sons gibrid. Motor ходовой lari yaxshimi? Краска larchi? Пятно si bor, ha? Mana, yurganichi? 240 ming yurgan. Ochib berasiz o'zingiz. Ushlab turingchi. Xo'p, metanlari bor, tez zapaskalari bor. Nech pul? Ko'rganda o'tib yoqamiz. 4,5 ming so'rayapsiz hozir. O'tib yoqamiz. Xudo xohlasa biz obunachilarga chiqsa arzonroq qilib bering aka. Hamma nimalarga aytib ketyapman. Yilni boshida maza qilib olib minishsin, a? 2026 yilga. Xo'p, telefon raqam? 97lik Aha. 969 Aha. 28 58. Qayerda mashinasi? Rishton. Rishtonda mashinasi, ha? Bo'ldi. Bozorni endi bersin. 14. 2014 Sons gibrid metanlari bor. Gazi ham bor ekan buning ichida. Xo'p, motor ходовой коробкалari yaxshimi? Zo'r aka, holati ideal. Holati ideal. Краска larchi? Toza aka. Tozami? Mana 2026-yil toza Nexia 2 minaman deganlar uchun, sizlar uchun 2014 yurganichi? 257 ming yurgan. Polik bor, chiqonlari bor, barlari bor. Orqasi ochiq ekan. Tonirovkalari bor. Xo'p, metan bor, zapaska bor. Taglarini ham bitta ko'rsatib qo'yaylik, mana taglari. Aka, nech pul endi bu? 5 mingdan tushib beradi. 5 mingdan tushib beraman deyapsiz. Narx bo'ldimi aka bugun realni? Yo'q, endi bozor. Ha, hali bozor endi boshlandi, ha? Realni oladigan bo'lsa kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib berasiz. Variant barter naqd, bank. Bank chiqib beraveramiz aka. Bo'ldi. Dehqonni прямой aka, nimasi yo'q. Dokumentlar behijolat. 14 Telefon raqam 93 93lik bilan 188 188 30 30. 30 30 raqamlarga telefon qilaverasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Yana bitta bor aka. Qaysi biri? 13. Bunisi. Oppog'idan bunisi ham. Buni bitta пятно si bor. Buni bitta пятно si bor ekan. 2013 13 ga 14 nargisi. Ha, bu luks. Lux konditsionerli ekan. Sons gibrid. Xo'p, metallari bor bunda ham. Motor ходовой коробкалari Yaxshi ekan. yaxshi, ha? Краска lar bitta пятно si bor xolos. Bitta eshikda пятно. Bitta eshikda пятно si bor xolos. Yurganicha buni? 364 ming yurgan ekan bunisi. Коробкалар bor. Mana ishlarni ko'rsatib qo'yamiz. Orqa oldilarini butun ko'rsatib qo'yishgan. Temir nech pul? Men aka shu 5 mingdan tushib beramiz. Buni ham. Xo'p, o'zlaring chiroyli qilib kelishtirib bering, aka. Kelishtirib beramiz. Narx kesib qo'ymay, aka, shuncha 4,5 ga berasizmi? Kelishtirib beramiz. 4,8 ga berasizmi deb qo'ymay-yu, o'zlaringiz chiroyli qilib kelishtirib bering. Kelishtirib beramiz. Yana bitta telefon raqamini eslatib qo'yamiz, aka. 93lik Aha. 188 Aha. 30 30. Qayerda turadi mashina? Mashina Rishton. Rishtonni mashinasi, ha? Bo'ldi, aka, bozoringni bersin. Assalomu alaykum. Yili necha aka buni? 2009 toza aka. 2009 tozasi. Yana 2-3 ta bo'ladi dastda. Bo'ldi aka. Xo'p, 2009 Sons gibrid. Tramblyor. Sons tramblyor ekan bunisi. Xo'p, metallari bor. Metan 24 qo'yilgan, ungacha benzin. 24 ungacha benzin benzinda yurgan. Xo'p, yaxshi, motor ходовой lari. Hamma joyda tiniq. Hamma joylari tiniq. Bu hamma ma'lumotni o'zi aytadi, o'zingiznimi mashinangizmi? Yo'q, tirikchilik. Tirikchilikdami? Xo'p, mana краска larchi? Toza aka. Краска lar toza ekan. 2009 краска si tozasi mana aziz obunachilar. Yurganichi? 220 ming o'zini halol 220 ming o'zini halol yurgani. Xo'p, poliklari bor, zavodskiy o'zini chiqilda turibdi. Orqalarida tonirovkalari. Eshikda yo'q, orqalarda bor. Ko'ring bo'lmasa nima oqni ko'rasan ekan oqni. O, mana zapaska bor, metallari temir. Zapasga tushmagan. Tushmagan. Nech pul? 4700 dan tushib beramiz. 4700 dan tushib berasiz. Tushib beriladi. Narx bo'ldimi bugun? So'rab ketishyapti. Jazman hali narx bo'lgani yo'q. Endi birinchi bugun bozorga chiqishimiz. Ha, birinchisi bozor. Ha? Ideal lekin yurishlari ham zo'r, o'ta zo'r. To'rtta balon ham endi 1000 kilometr yo'lda qo'yganmiz. Bor. Telefon raqam? 91lik Aha. 155 Aha. 88 86. Hozir narx bo'ldimi bugun? Yo'q, hali bir narx bo'lgani yo'q. Endi Nech pul deyapsiz hozir buni? 4700 dan tushib beramiz. 4700 dan tushib berasiz. Men kesib qo'ymay aka. Biz obunachilardan telefon qilsa arzonroq qilib bering. Arzonroq qilib beramiz. 2026-yil maza qilib minsin aka. Mashina zo'r, o'ta zo'r mashina. Mashina tiniq ekan 2009 ko'rsalar ham bo'laveradi. Bu aka bozoringizni bersin. Qayerda mashinasi? Toshkent. Toshkentda mashinasi. Sizlar kim aka? Kimdan bu? Bonus kimdan ekan sizlardan? Qo'yaveramiz YouTube'ga. Nech pul so'rayapsiz pulni? 4000. Bunisi-chi sizdami aka? Qo'yaveramizmi? Yili nechi? 2009. Motorni ochib bering aka. Mana obunachilar ruxsat bergandan syomka qilib ketyapmiz. Ruxsat bermaganlardan yo'q. Xo'p, 2009 ekan mana obunachilar. Motorlari yaxshimi aka buni? Motorlari zo'r, metallari bor. Xo'p. Kraskalarchi? Kapot, qanot, eshiklar tagida bor ekan. Mana akalar, yurganichi? 450 ming. Poliklari bor. Chixonlari bor. Chixonlar tonirovka bo'lgan. Mana metan bor, temir bor. Nech pul aka? Aka, hop, 3800 dan tushib beramiz. 3800 dan shu beriladi. Narx bo'ldimi aka bugun? Ya endi so'rab ketishyapti hali. Telefon raqam? 99lik Aha. 033 Aha. 1989. Xo'p, buni 2016lar so'rab turganlar ko'pda aka. Konditsionerlar. Yo'q, bugun qo'ymaymiz aka, ertaga qo'yamiz. Tugayotgan yuraverasan. Eyvah, shu kerak emas menga. Aka, qo'ymaymizmi rostdan? Yo'q, qo'yamizmi? 2026siga maza qilib minishsin buni. Buni qarang, 2016 konditsionerli. Ko'rasizlar, aziz obunachilar. Qo'ymayman deyishyapti, kechqurun telefon qilishadi deyishyapti. Qo'ymaymizmi bo'lmasa? Mayli. Bunisi-chi? Yo'q. Qo'yamizmi akalar? Ana ko'rasizlarmi, ko'rasizlarmi? Qo'yamizmi buni? Nech pul puli? 6,5 ming. 6,5 bo'lsa qo'ymayman. Men ham qo'ymayman. Assalomu alaykum. Ey ko'rasizlarmi aziz obunachilar? Qaysi bir aka sizlarki? Yili nechi? Pulini arzonroq qilib berasizmi? O'zimga emas, obunachilarga olyapmiz. O'zingga olyapsanmi deyishadi, ko'ryapsizlarmi? Endi u o'zimizda obunachilar, o'zimizda aka ukalarimizda. 2006 kelinchi bo'lmasa bir holatiga qarab azor qilaylik buni. Metallari bor ekan, hali gaz qo'ymabsiz a? Xo'p, motor ходовой korobkalari yaxshimi? Kraskalarchi? Toza. Balon holatlari yaxshi. Ko'ryapsizlarmi? O'zing bo'lyapsanmi? Balandroq qo'yaveryapti. Ha. Yurgan nechi? 204 ming yuribdi. Polik bor, chixonlari bor, tonirovkalari bor. 3900 ga naqdga bermadim deyapti. Mana shu temir metal. Aka nech pul so'raysiz buni? 3900 ga bermadik naqdga. Telefon raqam? 91 140 77 70. Bozoringiz bersin, aka. Qayerda mashinasi? Qo'qon. Qo'qonni mashinasi. 95 Qoraqalpoqda mashinasi ham kelibdi-yu. Bu Nexia 1 YouTube'ga qo'yib yuboramizmi, akalar? Sizlardan emasmi? Buni-chi? Qo'yib yuboramizmi? Yili nechi buni? 2015 мокрый asfalt Nexia 2 minaman deganlar bo'lsa, mana 2026da. Aka, motorni ochib bering, bitta ko'rsangiz. Sonsmi, gibridmi, 1.6 mi? Qanaqa motori? Xo'sh, Sons gibrid. Metanlari bor. Motor ходовой korobkalari yaxshimi? Konditsionerlar bor. Ishlaydi, aka. 2015 ga 16 mi? Xo'p, kraskachi? Shopirda eshigining yarmida bor ekan, xolos. Yurganichi? Yurgani 260 mingga boryapti. 260 mingga boryapti ekan. Super salon. Qo'lik chuqur, hammasi bor. Mashina o'zi bozorda bitta o'tiribdi, ko'rsataymi? Akkurat mashina. Yaxshi holatda turibdi mana. Ko'rsang bo'ladi. Narigi bilan buni ko'rsang bo'ladi. Metanlari temir, zapaskalari bor, ha, xudo xolasa. Necha pul qilib beramiz, aka, buni? 5,5 ming so'rayapmiz. Ozgina kelishtirib beramiz. 5,5 dan ozgina o'tib berasiz. Dehqonchilikmi, tirikchilikdanmi? Tirikchilikda. Tirikchilikda. 2026da aka, bizda obunachilarga arzonroq qilib bering. Bir 26 ni boshida maza qilib minsin, aka. Telefon qilsa. Xo'p, telefon raqam? 91lik Aha. 686 Aha. 75 Aha. 99. Qayerda mashinasi? Farg'ona. Farg'ona shahrida mashinasi, ha? Quvonch. Quvonch mashinasi. Vodildik. Vadil. Siz o'zi qayerdansiz? Qayerda? Uchko'prikdaman. Siz Uchko'prikda dokument turadi, ha, xudo xolasa. To'g'ri. Kelib minib ko'rib, ha, Aha. bozoringizni bersin. Nexia 1 sekib qo'ydik. 96-yil ekan, Nexia 1 bo'lgan oldin yoshligida. Hozir Nexia 2 bo'lgan. Motorini buni ham ko'rsanglar, aka. Reanimatsiyadan Nexia 2 bo'lib chiqqan ekan bu. Puli arzonroq degan obunachilar. Puli arzonroq, ha? Narxini hozir aytib qo'ying, bo'lmasa puli arzon bo'lsa. Puli Hali- 2,5 mingdan tushib beramiz. 2,5 mingdan tushib berasiz buni. Mana sizlar metan bor, sons ramblyor, motor, ходовой korobkalar zo'r, kraskalari bor. Tomdan pastda bor. Poliklari bor, chuqurlari bor. Endi buni yurganini so'ramay qo'yaver, ya. Yurganicha ko'p emas. Kalit bilan ochilishi kerak. 300 ming atrofida yurgan. Metan bor, temir. Xo'p, zapaskalari bor. Nechi pul dedik? 2,5 mingdan o'tib beramiz dedik, ha, buni. Telefon raqamida bunisini aytganimizdan keyin aytib berasiz, ha? Yana bitta oxirida aytib berasiz. Nexia 1 yili nechi buni? 2004-yili. Mana. Ko'rinarchi akalar, 2004. Konditsionerlari bor ekan, ha, o'shanda. Ham ishlaydi. Metanlari bor. Motor, ходовой korobkalar yaxshimi? Zo'r. Konditsionerlar ishlaydi deyishyapti. Kraskalar? Kraska 40% chiqadi. 40% chiqadi deyishyapti. Buni yurgani 674 ming yuribdi. Kalitda ochilar ekan. Mana metan bor. Temir zapaskalari bor. Bunisi nechi pul endi, aka? Buni 3,5 mingdan tushib beramiz. Bunisi 3,5 mingdan tushib berilar ekan. Xo'p, telefon raqami endi. 91lik Aha. 686 Aha. 75 99. Aka, bozoringizni bersin. Charchamanglar. Akalar, ukalar, yangi yillarda yaxshi o'tkazib olinglar. 2026-yillarga zo'r zo'r moshlarni olib. Biz qo'ldan kelguncha syomkalarni qilib beramiz. Mana shu bizga ozgina xizmatchamizga bitta bitta like, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib, bitta obuna tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'ldi. Ko'p narsa kerak emas bizga. Mana shu 3 ta narsa kerak sizdan bizga. Ana o'zimizni ustozimiz ham videolar syomka qilishyapti. Afsona TV kanaliga o'tib, bemalol syomka qilsalar ham bo'laveradi. Avtozamon shogirdimiz o'tib kanalga bemalol obuna bo'lasizlar. Yengil mashinalar hammasidan syomka qiladi. Nexia'lar syomka qildik, arzon-arzonda. Bo'ldi mana. Videolarni arzondan syomka qildingizmi? Endi mana bosdi mana keldi. Bo'ldi. Sizda charchamang. Mana akalar, ukalar. Ustozimiz ham ko'rdi. Hozir endi Damas qator, Tikka qatorlarga o'tamiz. Avtozamon aka. Endi hozir Jiguli qatorlardan syomka qilib ketamiz. Ruxsat bersa bo'ldi. Syomka qilib ketaveramiz.